Yosh bolalarda ham panika ataka bo'ladimi? Yosh bolalarda ham qo'rquv bormi? Ha, yosh bolalarda ham panika ataka bo'ladi. Bizga olib kelishgan bolalarni men ko'rganman. Bir bolani olib kelishganda Amerikadan olib kelishdi. İç kelishga qo'rqadi. Bola ich kelayotgan paytda shunaqa baqiradi, shunaqa qaltiraydi. Endi nima degan qo'rquv keladi? Hali 4 yoshar bolani nima degan qo'rquv keladi? So'rab bo'lmaydi. Hali bola bilan ishladik, qo'rquvlari ketdi, ich kelishda, ich kelayotgan paytda bemalol osha ich kelishiga erishildi. 2 kunlab, 3 kunlab ich kelishdan oldin chinqirib baqiradigan bola ravon bo'lib qoldi. Buning uchun dori ham yozdik, bolani davoladik. Endi yana qanaqa bolalar qo'rquvlarini ko'rganmiz. Bor, men ko'p ko'rganman. Men bolalar psixiatri bo'lmasam ham murojaat qilib qolishadi, tavsiya beraman, ammo men soham kattalar psixiatri bo'lganligi uchun psixoterapiyaga agar imkon bo'lsa yordam beraman, bo'lmasa bolalar psixoterapiyasini psixoterapevt kerakligini aytib o'taman. Qanaqa simptomlari bor? Bola chinqirib, baqirib uxlamaydi. 12:1 bo'lib ketadi, bola uxlamaydi. Bola kayfiyati yo'q, bolani ovqat yegisi, ishtahasi yo'q. Bola biron joyga chiqaman desa, ota-onasi mahkam ushlab oladi, uyda ichida ham, koridorda ham, hojatxonaga chiqqanda ham ota-onasini etagini qo'yib yormaydi, aka-ukalariga yalinadi, men bilan o'tir, men bilan yur, men bilan chiq, men bilan bugun deb bolani rangi oqarib ketadi, yurakchasi urib ketadi, qaltirayotganini his qilasiz. Qo'y unaqa qilma desa, bola battar o'sha holatga tushayotganini ko'ramiz, ba'zan sivorishadi. Qo'rquv kelgan paytda nimadan qo'rqayotganini so'rasa, yana bu qo'rquv kuchayib ketadi. Shuning uchun bolalarda ham panika ataka bo'lishi mumkin. Nimadan bo'lganligini aniqlash kerak va davolash kerak.